Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan O'rta. Bugungi videoda hamma bloklar, ya'ni hamma mobdan boshqa hamma narsalardan ip ko'ramiz. Qani, videoga go. Hamma bloklar, hamma mana narsalar ham. Mana, ko'rdingmi? Zo'rda, lekin moblardan tashqari hammasidan ip ko'ryapsizlarmi? Birinchi epik narsamiz. Umuman qilingan mana maqsadimiz Wither va ana Wither degandim. Mana shu mashina yo'q qilish. Imkon bo'lsa, endi dragonni ham o'ldirib qo'yaveraman. Oho, sehrlar. Mayli. Mana sehri agar qaytib kelish sehri bo'lsa, yo'qolib ketsin. Урон qancha? 18. Нормальный, nima deymiz? И otyaptimi, yo'q? Buni na otib bo'ladi, na boshqa qilib bo'ladimi? Iye, bu мусор ku bo'lmasa. Shati bo'lmas ekan bu. G'alati. Sizlarda ham shunaqa narsa chiqqan. U totem bloklar, bu netherite to'liq броня. Oho. Oho, мусор narsaga bittada to'lib yubordimi? Qilich. Bittada Witherni o'ylab yuboramiz ekanda chog'i. To'liq броня. To'g'rimi? Sharmanda qilma. Qani bosh kiyim? Afsuski, bosh kiyim yo'q. Mayli, nima deymiz? Witherni boshini kiyib olardim, lekin o'zimni boshim cho'tkiyda. Qanday? To'xta, netheritening qilichi mana. Yaxshi emas. Mayli. Ah, мусор narsa rosa olar ekanman. Zo'r ekanda, qarang. Vuy, endi dragonni yoniga ham borib kelaman bunaqa kechda do'stlar. Xo'r, potato. Xo'r. Mana endi dragonni yoniga boradigan narsa. Bir tiyin qimmat qolganlari. Yaxshisi, mana yerda мусор narsamizni tashlab yuboramiz. Ya'ni keraksiz narsalar. Мусор deb. Aslida mana foydasiz ekan. Yo'qol. Bularda ham foydasiz. Oho. Endi мусор мусор narsaga. O, ana narsa inventarimga narsa tushdi. Bu hammasi мусор. Desam, mana oltin olma bor ekan-ku. Oltin olmalar asqotadi. Bosh kiyimni temirlisidan kiyib olamiz. Boshqa narsa мусор. Bu totem. Bo'laveradi totem. U hali iz boryapti turgandir mana bu tez buzadigan narsalarni sinib ko'ryapman. Mana, yerdan ham olsa bo'ladi aslida. Qarang. Ana. Vuy, бля. Umuman to'liq броня bu safar. Bu yoqda o'tib. Aha. Olmasa bosh kiyim kerak xolos menga. Qo'ygani kerak emas. Mana ot, mabodo otni boqib olsam. Asqotib qoladi. Daraxtdan ham, boshqadan ham chiqaveradi. Tezroq sinadi deb mana sindiryapman-da. Mana sabzi. Qarang, daraxtdan ham epik narsa chiqaveradi. Ko'ryapsanmi? Mana. O'tadan ham. Vuy, ana qalqon. Ochiq qalqon kerak emas menga. Qilichchi, qilich. Bilmadim, qilich урон i ko'p bo'lsa. Мусор. Мусор, мусор, мусор. Урон i ko'p narsada olaman men. Chunki ana shu Witherni o'ldirishga asab qotadi. Bolta, bolta ko'rma shu ham mayli. Ha, урон i ham kam ekan. Qovoq, bu, olmos, olmos, bular, ular, bular, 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 ular. Oho, bitta нормальный netherite'li bosh kiyim bormi? Ha, mayli, tupurdim hammasiga. U ender yana ana endi dragonni o'ldirish qilib maqsad. Ikkalasini ham urishib qo'yaveraman. Ikkalasiga ham bemalol kuchim yetadi. Bunaqa kuchli narsa yordamida. Ehe. Shkaf. Keyingi videoni shkafda yashab qolish qilsammikan, a? Oho. Temir, bular, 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 bular. Oho, yetarlicha ko'p narsalar. Olmosli bosh kiyim. Sehrlanganidan. O'zimiki sehrlanmagan ekan. Ha, mayli, sehrlangani baribir teshik chiqmaydi. Oddiysini taqmaymiz. Sabtu sehrlangan. Kuchaydi esa bo'qib olamiz. Qilich sinab ko'ramiz. O, bitta dollar ekan. Yaxshi, demak, ana bunaqa. Kuchuk, voy, meni i uzr. Uzrullo, uzrullo, menga tashlanma, o'lib ketasan bo'lmasa. Har bir videoyimda bitta o'ldirmoqchi emasman. Bir do'st qil, hey, yetti. Bo'pti, kel. Kel, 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 kel. Kel. Yaqin ham borib bo'lmayapti. Ey, o'ldirishga majbur ekanman. Aytdim, o'ldirishga majbur qilishyapti. Baribir kostyumimni o'zi o'ldirib qo'yar ekan. O'ta zo'ri bo'lmasa bu kostyum. Ha, mayli. Ha, mayli, ha, mayli. U mana bu o'tadan ham nimadir yaxshiroq epik ber, noinsof. Bular, bular, bular. U mana bu narsa lekin asqotishi mumkin. Yo'qolchi narsa menda nima qilyapti? Kiyimlar ham. Ha. Урон qancha? Урон ni ko'rib bo'lmayapti. Ha, bo'ldi. 5 урон, lekin zarba bersa yaraydi. Totemni ko'pi bo'lmaydi. Totemni ko'pi bo'lmaydi. Totem kim ko'p bo'lib ketdi desa, shu 5 million deyapti. Oho. Короче, bitta joyga мусор joy tiqib qo'yadi. Eshikka incha narsam bor, tashlaydigan. Mana, как раз. Qorong'i ham tushyapti ekan. Короче, birinchi bossimiz bilan jang qilib qo'yaveraylik, nima ketdi bizdan. To'g'rimi? Avval лопата mi, кирка mi tush. Кирка olsam bo'ladigan. Lava. Isqotib qolar. Sandiqdan nimadir chuqur. Братишка, meni kostyumim shuncha kuchli ki, sen zarba berganing menga ta'sir qiladi, senga ta'sir qiladi. Bir tinga qimmat narsa bo'lib ketdi-yu, hamma yo'q. Shuncha tez zirhlanmovdim. Jon. Hey. Кирка asqotadi menga. O'zi кирка kerak edi-yu, olmasidan faqat. Hamma narsani. Hamma narsani tashlash kerak yo'q ekan. Короче, burchakka qarab kavlab ketamiz deyishdan oldin mana to'q topishimiz kerak edi. Kim otyapti? Bilasan, skelet menga otsang sen o'lasan. Shunchalik kostyum o'qchilikki senlarda zarfang o'zingga zino. Endi qo'y. Palakat. O'zingga palakat ottirdim uka, men endi hammadan kuchliman. Hech qachon endi ulashmaysan skeletlar. Iye, narsa uchmayaptimi? Ha. Нормальный, нормальный, нормальный. Oho. Bu hammasi kerak emas. Voy bu, hamma yoqda shog'irtman Vika. Короче, mana shu yerga yorib o'tib, ana aytdim-ku, netherite bo'lsa o'zi chiqadi deb. Bo'lar ekan mana shuni netherite bosh kiyim. Netherite sirx, menda qolganlar bor. Oyoq kiyim. Oho, qilich. Biz qochaman menga, ammo qilichni urvoni katta bo'lsa-da menga, urvon zo'rroq bo'l. Ey, urvoningni ko'rsat, noinsof. 8 urun, 8 urun. Misrda menga bor 8 urunlar. Mayli ko'p o'zi. Bilgandim shunaqa holat bo'lishini. Shuning uchun har doim tayyorgarlik bilan kelish kerak-da bu yerga. Qani kamonim? Qani noinsof? Qani chiqish yo'li? Chiqish yo'li qani? Mana buni topdim. Qanisan? Ha, ko'tanak. Ko'tanak deyman. Vizarda birinchi marta o'ynashga harakat qilyapman. Ma'lumot uchun Minecraftda shuncha yildan beri o'ynayotgan bo'lsam, biron marta vizarda o'ynashga harakat qilmagan ekanman. Bo'lib ketdi. Qochib tur. Totem qo'yamiz. Yeydigan narsam ham bor. Ha, yeydigan narsam bor, bo'lishi nima kerak? Shunda ham men nima qilichman sabab bermadim kelganida. Kel. Kel, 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 to'xing yetsa kel. Ha. Ha, ko'rma. Viza qani? Qani u tixaga chiqib ketibdi. Bo'ldi, tushunarli. Ipik narsa berishing shart emas. Короче, vizar tashqariga chiqib ketmagan ekan men. Jinni ko'shib, shu kirgan joyimni topolmadim, bu yoqda yurdim, bu yoqda yurdim. Короче, topolmaganim uchun Ender Dragonni o'ldirishni maqsad qilib qo'yaverdim. Xafa bo'lmaysizlar, endi vizarni kallasi endi bitta qoladi, uzr. Xafa bo'lmaysizlar. Qani u nas? Vizar qani? Tashqariga chiqarib o'ldirsam bo'ladigan. Короче, Ender Dragonni yoniga ketaman, bo'ldi. Viza shu narsani yo'qotish kerak. Vizada o'ynash missiyasi o'chiradi, chunki viza qochib ketdimi, yo nima bo'ldi? Xullas bir narsa bo'lib ketdi. Uni endi Dragon olamida qilsam kerak. Endi Dragon olamiga kirish uchun esa menga tekis Ender Dragon olamiga, uho, kira olaman bemalol. O'zim tekis joy yo'q bo'lsa, tekis joyda o'zim yoritaman. Kakras Ender Dragon yoniga kirish uchun narsam ham kam ekan. Ah, qanday omading mana. Uy! Qanotku bu. Mana deysiz, qanotni oldim. Qanot kerak bo'ladi. Qanotsiz narsa kerak emas xolos. O'sha aytganimdek, hamma narsani kuch darajasiga qarab qo'yish kerak. Yo, ma, yo. R. Ixi. Voy dod. Narsa ko'p ekan. Indir. Ha, endi ko'zi. Endi esga keldi nik nomi. Barra. Ana, bular ekan, o'zi ham chiqar ekan buni. Bu oltonni. Psixologiyani ham bor ekan. Oho, a, bo'ldi, oldim. Psixologiyani oldik. Endi mana bu narsani olsak bo'ldi. Yetarli bo'ladi. Bo'ldi, men nima qilaman, nima qilaman, nima qilaman, nima qilmayman. Bo'ldi. O. Zo'r. Oho. Bittada yo'q ko'ramiz hammasini. Yo'q, ey. Zashibsan bro. Oho. Ixi, bo'lib ketdi narsa. Suv ustida quraman hamma narsani. Tekis qilib. Oh, bo'ldi. Keraksiz. Bo'ldi. Mana nihoyat. Man kutgan olam Ender Dragonni dunyosini tog'ing emas, yo amaki vachchang emas qilish vaqti keldi. Kakir Rossiyasiman o'zim. Tupurdim, ketdi. Ender Dragonni yo'q, videoman o'sha ishga harakat ko'raman. Ya bitta ham epik narsa bor, voy, esda yo'q. Oho, shuncha epik narsa bo'lgandir. Aytdim-ku, demoqchi edim, anchasini o'zimga olib qoldim. Yo-ma-yo. Kulka, bolta, qilich, izamrat, mana shu narsalar. Juda ham ko'p narsa olib qo'yibman. O'sha o'zini yo'q qo'yaman dedim, mana shu olamda o'zida. Ketdi bo'lmasa. Endi Dragon, hech yo'q hudud shu palaga. Tuxum bo'lsa ke. Rebola, mexe, deixa o som entrar. Todo mundo junto, ninguém vai parar. O batidão não vai parar. Sente a energia no ar. Mana nihoyat Ender Dragonni o'ldirib oldim. Mana nihoyat. Shu yaramas ajdarni o'ldirishga qancha vaqtim ketdi. Oy, plyos. Qancha o'ldirdi ya? Ipki narsa oldim. Nima bola xurgandek bo'lib ketdi. Короче do'stlar, shu men videoyim tugadi. Hammaga rahmat. Bu mod kerak bo'lsa Telegram kanalimda. Hammaga пока-пока. Короче, video tugadi. Yu.